Ha, trivel ki. 60 kilo, 60 kilo tepesi. 60 kilolu tepesi yani keladi, yarim sug'dasi bo'pti. Donaga 3'ten kam bor deyilyapti. 23 unsini sug'dasi. Qirg'izistonda qo'chqorlari. Ular kichkiroqmi aka? Ular necha puldan aka? 16dan. Ular 16dan yana boqadigan qo'y ishqibozlar akalarimiz uchun. Bularımız yana etlari borlardan sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Boqsangiz tezroq tayyor bo'ladiganlardir. Hali birinchi ko'rsatganlarimizdan etlari semizroq ekan. Kilo 60 kilodi boradimi bular? 60 kilo tepasida. 60 kilo tepasi narxi necha bilan qo'yamiz bular? 26dan kam. 26dan kami bor. Suvda ko'rdimi aka bular? Qo'chqorlarimiz? Bunisi nima? Mashinasini 2,5 sug'dasi bo'pti. Donaga 3'ten kam bor deyilyapti. 23 unsini sug'dasi ko'ribdi. Aka o'pdim. Ha, 2,5 mi? Ha, 2,5. O'pdim. Oladigan bo'lsa aka o'sha 2,5 atrofida bitadimi aka? O'pdim, qo'ya qo'yasi yo'q. 24 dan bitadi. Xudo xolasi. Mana bag'ini ko'ringlar, donaga 2,5 deb bermabdilar. Achki bor, balki bor. Mana ko'ringlar, rosa boqadigan. Kilolari 60 kiloda tepasida deyaptilar. Aka qiziqqanlar telefon nomer qoldiraydi. 91 119 49 49 bahalası ona kendimiz hem her zaman buladı. Burası kıl orası. Yaş kanak edin, ne kevler? 2 yaşar geç, büzü yaptı. Ömle diyorum. Vaksinaları bakıyor ne? Vaksinaları bakıyor ne? Haber alalımız. Ha, kelib ko'rsang, o'zlar narx berarasiz. Sizda bo'ldi. Kelishingan oldi. Narxan kelsiz, vaksinalarni ham qilib berar ekanlar, qo'chqorlarimiz qaranglar. Bu boqadigan qo'y ishqibozlari uchun qo'chqorlarimizni rosa boqadiganlardan sizlarga ko'rsatib o'tyapti. Juda semiz ambas, o'rta hol. Boqsiz boqadigan. Oyoq qo'li uzun ekan. Qolmaylar aka, assalomu alaykum. Qolyapsan. Bular necha bilan aka qo'chqorlarimiz? 22'dan kam bor. Aka, o'pdimi 2 ni pastda bitadimi? Xudo xolasa. 2 millionni pastda bitadi. Buni kelishinglar ekan. Bular 2 yoshga o'tgan yo'q ekan, ha? 2 yoshga hali o'tgan yo'q. 50 kiloga boradimi aka? Trivesar. 3-ovi 50 kiloga oshiqroq ekan chicha. Bulari 45 kilo. Yo'q, 40 kilodan 50 kilogacha desak bo'lar ekan. 40 kilodan 50 kilogacha trivesli qo'chqorlarimiz. Bular qayerdan tushdingiz aka? Sulay Qirg'izistonda. Qirg'izistonda qo'chqorlari. Ular kichkiroqmi aka? Bular necha puldan aka? 16dan. Bular 16dan kam bor. 1 million 600 ming so'mdan qo'chqorlarimiz kam bor. Aka 6 oylik bormi bular? 7 oylik. 7 oylik, 6 oy 7 oylik atrofida qo'chqorlar. Bular ham o'sha Qirg'izistondan olib tushilgan. Qirg'izistondan olib tushilgan. Ularda vaksinalar nima qilingan aka qo'chqorlarimiz? Bir qator kelgan, pavtorni olishadi. Bir qator kelganda ishlarni tekshirib vaksinalar qilingan. Birinchi pavtorni unisini tushuntirib qo'yasizlar olinganda. Boqishlarni ham tushuntirib qo'yasiz, xudo xohlasa. Mana akalar murojaat qilinglar, kichikrog'i, bu yerda kattarog'i uyda yana bo'lsa kerak. Serob. Yana serob deyaptilar, bularimiz kattaroq. 2dan kam bor. 22dan. 22dan kam bor. 2 nafasi bitadilar. Xudo xohlasa bularda 16dan kami bor ekan. Telefon nomer qoldiraylik aka. 90lik. 90lik. 700. 700. 94. 94. Xudo xohlasa har doim bo'ladi. Qo'chqorlarimizdan. Murojaat qilsalar ham olaverasizlar. Mana akalar bilan 16dan kam bor narigida, 22dan kam bor. Bularimizni endi so'rab o'tamiz. Qolmaylar aka, assalomu alaykum. Bu qo'chqorlarimiz necha pullar aka? 22dan bo'lganda. 22'dan aytilyapti. 2 yoshga o'tmagan hali. Yo'q, yo'q. 22'dan baho aytilyapti. 50 kiloga boradimi yo? Atrofdan. Bizcha kamroq. 40 kilo. Oldi keladi. 50 kilo. Oldi kilo oldisa kilosi keladi. 40 kilo oldi 50. 40 kilo 50 kilo atrofida. Aka 2 millionni pastda bitamizmi? Xudo xolasi. 2 millionni pastda bitamiz. 2 millionni pastda mana bitar ekanmiz. Qo'chqorlarimiz boqadigan yemlaydigan qo'chqorlarimiz. Bular o'zimiz shet qo'ylarimi aka? Qo'chqorlar Qirg'izniki. Qirg'izistonda qo'chqorlar. Masalan, juda chiroyli qo'chqorlarimiz. Qo'ziligi ham bilinib turibdi-kan, 2 yoshli qo'zi. Xudo xolasi qo'zi ekan bu. Telefon nomer qoldiraylik aka qiziqqanlar. 91 li 675 78 08. Mana murojaat qilarasiz. Semiz
Haliga ehson marosimlarida o'tkazadigan o'quvchilarimizdan so'rasa qilib beraverasizmi aka? Ha, o'zi sapayam video qilib beraveramiz. Nariyoqdami? Bo'ldi, nariyoqdagilarni ham olamiz. Bular suvda ko'rdimmi aka? Sotganingiz bo'ldimi? Ichidan? Ularni 16.5 dan 4 tasini beramiz. 16.5 dan 4 tasini savdosi bo'ldi, 17 dan beramiz deng. Hozirda berilgani yo'q. 16.5 dan suvda ko'rdi. Endi haliga savdosini aytib qo'ysa yaxshi, o'sha telefon qilinganda savdosidan past so'rab nima qilinmaydi. Telefon nomerlarini qoldirdik, murojaat qilib bemalol olishlaring mumkin bo'ladi. Agar 17 dan hammasi bo'lsa, dastakasini ham qilib berasizmi o'zingiz? Dastakasini ham o'zlari qilib berar ekanlar. Akalar, boqadigan qo'y ishqibozlari uchun, aynan sizlar uchun bo'pti bu videomiz. Boqadigan qo'ylarimizni chiqarib o'tyapmiz. Bularda etlari bor ekan. Birinchi ko'rsatganlarimizdan ko'ra chi etlari balandroq ekan. Bu 50 kilodan oshiq bo'lsa kerak. 50 kilodan oshiq tiriversizmi? Ha, tiriversiz. 60 kilo tepasida. 60 kiloni tepasida ham keladi deyaptilar. 60 kilo atrofida degan hisobda. Bu dumbalarni ham ko'ryapsizlar, rosa boqadiganlari. Narxi nechpil bularda aka? Ularga 27-28 dan baho. Kela mana yana bola qo'ylarimizdan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bolalari pashta o'ziga yetib qolgan enalarimizni. Mana ko'ringlar. Yana bola qo'ylarimiz o'zimiz kesni qo'ylar bo'lsa kerak. O'zimiz shet qo'ylar aka bular. O'zimiz shet qo'ylari, bolalari sog'liq ekan. Sog'liq. Enasizlar, enalarning yoshlari qanaqa aka? 4 yashar, 4 yasharmi? Ha. 4 yashar ekan bunisi. Enalari ham baxtli. Bunisi necha yashar ekan aka? Yo, chinni bilganda ko'ra olaversa endi. Shuni bilganlar ko'ra olar ekanlar. Bu ikkoviga necha pul aytamiz aka? Bitta joyga. 6 million yapti. 6 million 3 dan. Yo, 3 dan. Baho ko'rdim aka bozorni. Chiqilishyapti, hop. 52. Berganingiz yo'qmi aka? Yo, beryapman. 52 ga bermayapti ekanlar. 52 ga bermayapti ekanlar. Telefon nomer qoldiraylik aka. 95-lik 101 90 46 26 26mi? 90 26 ekan mana ko'ringlar yana bolalari. Mana qo'chqa to'liq bolalar. Mana ber qara. Sizlar oldingizmi aka yo sotamizmi? Sotamiz. Nechta bilan ular aka? Ular 2 dan. 2 dan qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqor mana 2 milliondan bahosini aytayaptilar. Suvda ko'rdim aka bular? 38. Ikkovini mana 38 suvdalari bo'pti berganlari yo'q ekan. O'zi ishqibozlar uchun. Telefon nomer qoldiramizmi, qoldirmaymizmi? 90-lik 831 52 56. 54 56. 54 56 ekan, kela mana. 4 oy, 5 oylik bor.